Yaxshimisiz? Rahmat. Sizga bitta iltimosim bor edi. Erim bilan kelgandim. Xo'p. Erimga homiladorman deb aytgan edim. Men 5 yildan beri homilador bo'la olmayapman. Erim ajrashaman deyaptilar. Oilamiz buzilib ketmasin, iltimos sizdan. Homilador deb ayting, erim kirganlarida rozi qilaman sizni. Oilamni saqlab qoling. Iltimos sizdan. Mana pul. Meni boshqa bezovta qilmang. Nega kam? Boshqa pulim yo'q. Bor tillamni sotib olib keldim. Oltin baliq bor-ku. Undan so'ra. Nimaga undan so'rarkanman? Bo'lmasa o'g'lim oldiga boraman. U sizni o'g'lingiz emas. Buni yaxshi bilasiz. Bilaman. Endi buyog'iga meni pul bilan ta'minlamasalaring, o'zlaringdan ko'rlaring. Bo'ldi. Meni sizga oxirgi gapim shu. Menda ortiqcha pul yo'q. Borimni sotib olib kelib berdim. Boshqa bezovta qilmang meni. Oo. Oo. O'g'limni yoniga ham yaqinlashmang. Yaqinlashmang. Bu yoqda bir gap bor. Xo'sh, mana. Keniyini olib keluvdim. Bilasiz ayolingizmi? Aziz aka, pora berish, aldash jinoiy ishligini bilasiz-a? Bilaman. Endi men jinoyatga qo'l urmoqchi emasman, aldamoqchi emasman. Kelinoyim ham jinoyatchi bo'lib qolmasinlar. Masjidga pora qo'ydilar-de. Xo'jayinimga homilador deb aldang dedilar. Nima deganingiz bu, voy? Yo'q-e. Bo'lmagan gap. Aziz aka, meni kechiring. To'g'risini aytaymi? Bu hammasi sizni sevganim uchun. Aziz aka, men sizga o'g'il tug'ib beraman. 7 ta o'g'il tug'ib beraman. Ra'no tug'ib bermagan-ku. Yetar. Nima keragi bor shu teatrni? Bugun bo'lmasa, ertaga bo'lmasa, indinga baribir tug'ib beraman. Buni nimasi qiyin? Aziz aka, xafa bo'ldingizmi? Sitor. Menga qara, ruhiy kasalliklar shifokori yo'qmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Sizga bitta iltimosim bor edi. Erim bilan kelgandim. Xo'p. Erimga homiladorman deb aytgan edim. Men 5 yildan beri homilador bo'la olmayapman. Erim ajrashaman deyaptilar. Oilamiz buzilib ketmasin, iltimos sizdan. Homilador deb ayting, erim kirganlarida rozi qilaman sizni. Oilamni saqlab qoling. Iltimos sizdan. Mana pul. Meni boshqa bezovta qilmang. Nega kam? Boshqa pulim yo'q. Bor tillamni sotib olib keldim. Oltin baliq bor-ku. Undan so'ra. Nimaga undan so'rarkanman? Bo'lmasa o'g'lim oldiga boraman. U sizni o'g'lingiz emas. Buni yaxshi bilasiz. Bilaman. Endi buyog'iga meni pul bilan ta'minlamasalaring, o'zlaringdan ko'rlaring. Bo'ldi. Meni sizga oxirgi gapim shu. Menda ortiqcha pul yo'q. Borimni sotib olib kelib berdim. Boshqa bezovta qilmang meni. Oo. Oo. O'g'limni yoniga ham yaqinlashmang. Yaqinlashmang. Bu yoqda bir gap bor. Xo'sh, mana. Keniyini olib keluvdim. Bilasiz ayolingizmi? Aziz aka, Hmm? pora berish, aldash jinoiy ishligini bilasiz a? Bilaman. Endi men jinoyatga qo'l urmoqchi emasman, aldamoqchi emasman. Kelinoyimam jinoyatchi bo'lib qolmasinlar. Masjidga pora qo'ydilar-da. Xo'jayinimga homilador deb aldang dedilar. Nima deganingiz bu, voy? Yo'q e. Bo'lmagan gap. Aziz aka, meni kechiring. To'g'risini aytaymi? Bu hammasi sizni sevganim uchun. Aziz aka, men sizga o'g'il tug'ib beraman. Yettita o'g'il tug'ib beraman. Ra'no tug'ib bermagan-ku. Yetar. Nima keragi bor shu teatrni? Bugun bo'lmasa, ertaga bo'lmasa, indinga baribir tug'ib beraman. Buni nimasi qiyin? Aziz aka, xafa bo'ldingizmi? Sitora. Menga qara, ruhiy kasalliklar Arif को लग रहा था कि वो दुनिया का सबसे बड़ा शातिर इंसान है, लेकिन वो एक बात भूल गया, सच्चाई की चाबी हमेशा वक्त के पास होती है और इस बार वो चाबी बानो के हाथ लग गई। एपिसोड 114 में जब उस खुफिया कमरे का दरवाजा खुला तो सिर्फ एक कमरा नहीं, बल्कि औरिफ की झूठी शराफत का जनाजा बाहर निकला। औरिफ के चेहरे पर जो खौफ था, वो किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं था। वो शख्स जो 113 एपिसोड से बानो की आंखों में धूल झोंक रहा था, आज खुद अपनी ही बनाई हुई तारीकी में फंस गया है। और बेशर्मी की इंतहा देखिए, सबूत सामने होने के बावजूद औरिफ अब भी कह रहा है, "ये वो नहीं जो तुम समझ रही हो।" औरिफ साहब, पूरी जिंदगी झूठ पर खड़ी की है, अब तो सच बोलने का हौसला पैदा कर लो। सासू माँ का किरदार देखकर तो ऐसा लगता है कि मुनाफिकत ने इंसान का रूप धार लिया हो। एपिसोड 114 में जब उन्होंने देखा कि उनका लाडला बेटा पूरी तरह फंस चुका है, तो उन्होंने बानो को समझाने के बजाय उल्टा उसे ही खानदान की इज्जत का दर्स देना शुरू कर दिया। तौबा है, बेटा घर को जहन्नुम बना दे तो वो मर्दानगी और बहू हक मांगे तो वो बदतमीज। सासू माँ का उन सबूतों को जलाने की कोशिश करना साफ दिखाता है कि वो न सिर्फ औरिफ की गुनाहों से वाकिफ थी, बल्कि वो इस घिनौने खेल में बराबर की शरीक हैं। वो बानो की अना यानी प्राइड को कुचलना चाहती हैं, लेकिन वो भूल रही हैं कि बानो अब वो पुरानी सब्र करने वाली लड़की नहीं रही। बानो की इस एपिसोड में खामोशी और ठंडापन किसी तूफान से कम नहीं था। वो अब ना रोती है, ना चिल्लाती है, वो सिर्फ वार करती है। उसका औरिफ से ये कहना कि तुम इस घर से कहीं नहीं जाओगे, तुम यहाँ रहकर मेरी नफरत की आग में रोज जलोगे, औरिफ की ही किसी मौत की सजा से कम नहीं था। बानो ने उसे घर से निकालकर आज़ाद नहीं किया, बल्कि उसे उसके अपने ही झूठ के कफस यानी केज में कैद कर दिया है। ये एक औरत का वो इंतकाम है जो दुश्मन को जिंदा तो रखता है, लेकिन उसे सुकून की मौत भी नसीब नहीं होने देता। औरिफ अब हर लम्हा बानो की आंखों में अपनी मौत देखेगा। एपिसोड 114 हमें एक दहशतनाक मोड़ पर छोड़ गया है। जब बानो ने वो आखिरी फाइल खोली और उसमें जो तस्वीर निकली, उसने ना सिर्फ बानो को, बल्कि हम सबको सुन्न कर दिया। क्या औरिफ का कोई और राज भी है जो इससे भी बड़ा है? लजीजा का मुस्कुराना और औरिफ का घुटनों के बल गिरना इस बात का इशारा है कि अब एपिसोड 115 में औरिफ की सल्तनत मुकम्मल तौर पर राख हो जाएगी। अब कोई माफी नहीं होगी, सिर्फ हिसाब होगा। धमाकेदार शुरुआत। दोस्तों, औरिफ का गरूर मिट्टी में मिल गया। एपिसोड 114 में जब उस खुफिया कमरे का राज फाश हुआ तो औरिफ के होश उड़ गए। वो शख्स जो खुद को मास्टरमाइंड समझता था, आज अपनी ही बीवी के सामने मुजरिम बनकर खड़ा है। लेकिन असली मजा तो बानो के ठंडे लहजे ने दिखाया। उसने औरिफ को घर से निकालने के बजाय उसे अपनी नफरत के पिंजरे में कैद कर लिया है। दूसरी तरफ सासू माँ की मुनाफिकत ने तो सारी हदें पार कर दी। सबूत जलाने की कोशिश और बानो को चुप रहने की हिदायत, क्या वो भी औरिफ के जुर्म में शरीक हैं? एपिसोड 115 में क्या होने वाला है? क्या बानो वो आखिरी वार करेगी जिससे औरिफ का नामो निशान मिट जाए? जानने के लिए हमारे साथ रहें।